Tushimga kiradi Qodiriy bobom. Bemajol, bemador, behol, beorom. Egniga eski bir to'n kiyib olgan. Shineldir balki u kimdandir qolgan. O'sha to'n egnida poxol ham borday. Bobomning yuzlari oqargan qorday. Yo'q, yuzi somonga o'xshaydi uning. Charaqlab turguvchi ko'zi to'la mung. Tushimga kiradi Qodiriy bobom. Tur deydi. Muncha ko'p uxlading, bolam. Boq, bu dam aylanib jo'xorizoring, o'rog'in qayraydi ona izoring. U o'rib bo'lguncha rizq u zaringni o'ynatib tur chiqib ukalaringni. Va mening salomim ayt ularga. Bobosin sog'ingan musichalarga. Tushimga kiradi Abdulla bobom. Oh, oltin boboma, voh tillo bobom. Qaro yer qa'rida qon yig'lab qolgan Akmal Ikrom bobom, Fayzullo bobom. O'lgan o'ldi, ketdi. Hech kim qaytmaydi. Nega? Nima uchun? Bu ham muammo. Tarix soqov kampir dardini aytmaydi. Aytolmas, unutib ham bo'lmaydi ammo. Mana Qodiriyni qilishar so'roq. O'tgan kunlar degan she'r siznikimi? Ha. Ammo o she'r emas. Jim bo'ling. Axir she'rmi yo boshqami? Avtori sizda. Tamom. Boshqa gapga qolmaydi hojat. Tergovchi payg'ambar, tergovchi Xudo. Temir zotdan kelgan buyruq ijozat. O'zbek yana bitta o'g'lidan judo. Aybi shuki, aybi kim bilsin. Balki juda noyob iste'dodidir. Otishdimikin yo osishdi uni, balki hukm ijrochisi jodidir. Jodi deganlarin bilishmas yoshlar. Bilmagani ma'qul bundan keyin ham. Jodi orasiga tushganda boshlar odam ko'zimga yosh to'lar mana shu yerda. Qo'ynimga tosh to'lar mana shu yerda. Ko'zimga tor bo'lib qoladi olam. Oh, oltin boboma, voh tillo bobom. O'tgan kuning qursin. Abdulla.